Hammaga assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Mana bugungi videomizda sizlarga Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy shahrida toza ochilayotgan Erizon savdo markazining orqa tarafida taxta temir mahsulotlari olib kelingan ekan. Shuni bir qator baholarni bilib o'tamiz. Arzon deydi ko'p joydan rekalari. Shuni qisqacha tanishtirib o'tamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Danara. Yaxshimisiz? Rahmat. Taxtalarning temir, qaltir, har turli mahsulotlar bor deydi. Shuni baholarini bir qator aytib o'tsangiz. Adresni aytib o'ting aniq. Adresimiz hozir bu tarafdan kelishimiz Tekstilniy. Tekstildan o'tgandan keyin toza Elizon ochilyapti. Xudo xohlasa 1 may ochiladi. Shuni orqa tarafi taxta metal baza. Bu yerda hozir xalqimiz ko'p so'rab turgan narsa половой taxtalar yaxshi ketib turibdi, 6 metrlik. Mana kameraga yaqinroq olib kelsangiz, 6 metrlik половой taxtalar 14 ta 2 2 beradi размер lari. 6 metrlik 74 milliondan berib turibmiz. 74 million. Keyin yaxshi ketib turgan rekalar bor bu yerda. Rekalar Reka. O'zi bahasi 28, 25 milliondan berib turibmiz. Hozir Размер i размер i 4,5 beradi, qalinligi 2 3 shunday beradi. Ha, Qo'shib arzon beradi. qo'yamiz. Shipra, o'zi baholar arzon qo'yibmiz, нереальный. Shipra nega ketaveradi? Пол потолок ka ketaveradi. Hozir klientimiz yana bu yerda 10 пачка ga taxlab berganmiz. Уже sotib boshladinglar. Ava. Доставка sini ham qilib qo'yamiz shaharning ichiga. Sifat. Bu tarafda стропила lar bor, shiperlik стропила lar bor, 4 metrlik стропила lar bor. Shiperlik pollik стропила larimiz bor. 15 5 assortimentlar bor. Taxtalarning har turlisidan bor, to'laveradi man. Ava. Keyin bu tarafimizda damirlar bor. Damirlarni yonidan ko'rsatib bersak. Temir armatura profil to'layotgan hammasi. Ha, armaturalar ham bor ekan har turli. Armaturalar qarang, размер lari 10likdan boshlaydi. 10likdan 25 gacha bor размер lar. Kelishilgan holda chiroyli narxlarda qilib beramiz. Bular прямо zavoddan keladi hammasi. O'rtada hech qanday посредник imiz yo'q. Damirlar ham shu. Damirlardan выбор larimiz ko'p. Damirlar ham прямо zavoddan keladi. Etiketkasi, qalinligi, толщина si, размер hamma narsasi bilan durust keling. Hech qanday aldov mahanasi degan narsa yo'q. Ha, точно shu размер da berasizlar, Shu berasiz. narsa o'lchab oladi. Kelishilgan holda прямо zavoddan keladi bu. Samarqand zavoddan keladi прямо. O'rtada hech qanday посредник imiz yo'q. Kelishilgan aytilgan размер ga kesib-kesib beraveramiz. Son profil Aa, bu yerda baholarni shu yerga 8 bor, kelsanglar ko'rib 6 bor. o'tadi. Ha. Baholarni bir qator shu yerga kelsanglar ko'rib o'tadi. Швеллер bor, швеллер bor, bu yerda угольник bor. Profillar har xil bor. Profillar 2 2 dan 12 12 gacha bor размер lar. Qalinligimi? Assortimenti ko'p. Qalinligi hammasi yozilib turibdi, etiketkasi. Mana shu hammasi bor. Keyin bu tarafda лист larimiz bor. Shiperlik лист larni. Bularni bir qator Daniel abida ikki xil stanokimiz bor, японский stanok. Bu har xil размер da, aytgan размер da klientlarimizni aytgan размер da kesib beramiz лист larimizni. Лист larimiz qarang, 27 ming so'mdan boshlanadi boshlanishi. Ha, размер lar Yupqa qalin bo'lib ketaveradi. Eng qalin 47 ming so'mgacha bor bizada. Shu лист larni aytgan размер da kesib beramiz. Masalan, uchlik bir лист aytib berdik, qanchadan? Uchlik deysizmi? Ha, чистый uchlik. Чистый 3 bo'lsa, yana buni ko'rsatinglar. Ha, ходовой ketib turganda. Чистый uchlik. Tamam. Boshqalarning bahosini kelgandan keyin hammasini undan ham qaytib kelishtirib berasizlar. Avang o'zi arzon qo'yibmiz baholar, iloji boricha arzon qo'yibmiz.